Assalamu alaykum aziz obunachilar va yangi kelgan mehmonlar. Yana sizlar bilan doktor Muhammad Solih. Azizlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim ASS sirobi haqida bo'ladi sizlar. ASS sirobi farmakologik guruhpasi mukolitsiklar, ya'ni balg'am erituvchilar guruhiga kiradi sizlar. ASS sirobi qo'llanishi o'tchir va surunkali bronxit kasalligida, tiroxit, laringit va pnevmoniya kasalligida, bronxial ektaziya, o'pcha atelektazi, bronxial astma kasalliklarida paydo bo'luvchi qiyin ajraluvchi balg'amlarda ASS sirobi qo'llaniladi aslan. ASS sirobi qo'llash kursi va dozalari kattalar 14 yoshdan oshgan bolalarda kuniga 10 millidan 3 mahal beriladi aslan. 6 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalarda kuniga 5 millidan 3 mahal yoki 10 millidan 2 mahal beriladi. 2 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalarda esa kuniga 5 millidan 3 mahal beriladi. Sirobni qo'llash davomiyligi albatta davolovchi vrach tomonidan belgilanadi aslan. Dozani oshirib yuborish, ya'ni dozani noto'g'ri yoki ataylab oshirib yuborishda bemorlarda diareya, qusishlar, oshqozon og'rig'i, yurakning tez urib ketishi, ko'ngil aynishi kabi hodisalar azizlar kuzatiladi. Preparatni qabul qilish umuman mumkin bo'lmagan holatlar mavjud azizlar. Bu preparatni 2 yoshgacha bo'lgan bolalarda umuman berish tavsiya etilmaydi azizlar. Va bu preparatda yuqori sezuvchanlik kuzatilganda azizlar bu preparat darhol ichish to'xtatiladi. Azizlar, ma'lumotim sizlarga foydali bo'lgan umiddaman. Kanalga obuna bo'ling. Like bosib, kommentariyalarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiringiz. Va yana azizlar, bizning kanalimizni qaysi davlatdan, qaysi viloyatdan, qaysi tumandan kuzatayotganingizni albatta kommentariyaga yozib qoldiringiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar.